Men Sokon Akın Maskanları Avukatı Toshfuzat Prondoroch bo'laman. Men haqiqatan himoyasida bo'lgan Rasulov Qulonjonga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi bo'yicha Termiz shahar tergov bo'limiga dastlabki tergovdan qatnashganman. O'sha dastlabki tergovda biz o'zimizni vajlarimizni keltirganmiz, ya'ni Rasulov Qulonjonda bu ishga aloqasi yo'qligini, uning harakatlarida Jinoyat kodeksi 168-chi moddasi alomatlari mavjud emasligini qancha biz isbotlab bergan bo'lsak-da, lekin o'sha tergov organi tomonidan Rasulov G'ulomjonga nisbatan 200 jinoyat kodeksining 221-chi moddasi bilan, ya'ni JPK'ning 221-chi moddasi bilan qamoqqa olaman deb qarorlar chiqarib, agar yo'q zararni to'lamasang qamalasan degan maqsadda qilib, bugungi kunda Rasulov G'ulomjon juda katta zarar ko'rdi bu natijasida. Oxir oqibat ayblov xulosa jinoyat kodeksi 168-chi moddaning 3-chi qismi bilan sudga oshirildi va jinoyat ishlari bo'yicha Termiz tuman sudi tomonidan ushbu ish mazmunan ko'rildi. Ushbu ishni ko'rish davomida haqiqatan bizlar birgalikda Rasulov G'ulomjonning ushbu jinoyatga aloqasi yo'qligini isbotlab berdik. Qolaversa, O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining o'sha 23-23 iyun kunidagi 16 va 17 sonli qarorlari o'z vaqtiga chiqqanligi bois bizlar Rasulov G'ulomjon bugungi kunda jinoyat ishlari bo'yicha Termiz tuman sudining tomonidan oqlandi, ya'ni oqlov hukmi chiqarildi. Menga nisbatan 168-chi modda 3-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Menga bu zararni qoplamasang qamalasan, qamayman degan ta'ziblar juda ko'p bo'ldi menga. Mana bular 168-chi moddani qo'zg'atishga erishdi bular. Keyinchalik Termiz tuman sudiga yuborildi. Mana Termiz tumanida adolat qaror topdi, men aybsizligimni isbotladim. Haqiqatan jinoyat ishlari bo'yicha Termiz tuman sudi tomonidan ushbu ish mazmunini ko'rib adolatli hukm qildilar. Men shaxsan himoyachi sifatida O'zbekiston Respublikasi Oliy sudiga va jinoyat ishlar bo'yicha Termiz tumanlararo sudiga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman, sababi ular haqiqatan adolatli va qonuniy hukm chiqardilar. Men ham shu o'rinda tashakkur aytaman. Barcha sudlarga adolat qaror topdi. Katta rahmat deb qolaman.